Marabastskiy rayonida Parvona ko'chada mana shu ko'rib turgan торцевой uyimizda срочный narx sotuvga chiqdi. Uyimiz 2 etaj, 5 xona. Uyimizni narxini сразу aytib o'taman, 135 ming dollar. Lokatsiyasini tushuntirib o'taman. Birinchi mana shu гостиница Hayot desa hamma biladi. Uyimizning oldida частный bog'cha, maktab, yashash uchun hamma shart sharoitimiz mavjud. Eng qizig'ini aytaman. Akalar, qaysi mahallada kutubxona bor? Akalar, uyimizni обзор qilib beraman. Обзор dan oldin layk, kommentariy, подписка esdan chiqmasin. Sizlar uchun harakat qilib yuribmiz. Keyin mana shunaqa hovli kutib oladi. Oshxonamiz. Спальня miz. Zalimiz. Общий санузел. Детский спальня miz. Kattalar uchun yotoqxona. O'zini санузел i bilan birga.